Косой долбоеб, блядь. O'zini kamchiligini ustidan kula olgan odam juda kuchli odam bo'ladi. Raqibni monitoriga qarab o'ynash cheaterlik. Один глаз рулит, второй караулит deydi. Jigarlar, bu o'zini o'zi ustidan kulib anaqa qilyapti-da, что boshqalar yumor sifatida ko'rsatish uchun. Так что не осуждайте. Bizni qora yumorlar, bilasizlar, chiqib turadi. Bu bola rosa anaqa qiladi o'zi. Mana shunaqa tematikada anaqa qiladi. Ayol. Ha, ana anaqaga keladida, ana midga keladida, "Я mid и short слежу" deb qo'yadi, ikki tomonga qarab turadi anaqa qilib. Bormi? Да.